kelgusi yil paxta va g'alladan bo'shagan 80 ming gektar yerlarni aholiga bo'lib beramiz bundan tashqari 70 ming gektar oborotga qaytariladi aholining o'zida ham 500 ming gektar atrofida tomorqa yerlari mavjud mana qancha imkoniyatimiz bor nimaga shularni hammasini mana shu inobatga yerda olsak boshqa hisob kitobda olsak rayonda balans yo'q nimaga rayon hokimi o'zi uzu qiynamaydi o'zini odamlarni oldida mas'uliyatini tushunmaydi nimaga kambag'alchilikni qisqartirish bo'yicha bergan pullarimizni halol pokiza qilib bermaydi